qancha qancha odamlar borki uxlolmayapti, joyi yo'q. Qancha qancha odamlar borki ovqati yo'q, ichishga suvi yo'q. Qancha qancha odamlarda bir boshpana yo'q, yotishga bir joyda. Huzayfa radhiyallohu anhu aytadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uxlashni istasalar, mana bu duoni aytar ekanlar. Bismika Allohumma amutu va ahya. Allohim, seni isming bilan o'laman va tirilaman. Va uhya yoki ahya degan to'g'ri ekan. Seni isming bilan o'laman va tirilaman. Chunki uyqu o'lim. An-nawmu akhul maut deyilgan. O'limni sherigi uyqu. Shuning uchun ham o'laman deyaptilar va seni isming bilan tirilaman. Uyqulardan uyg'onsalar ham aytar ekanlar, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana va ilayhi nushur. Allohga hamd bo'lsinki, o'ldirgandan keyin bizni tiriltirdi. Qaytarilish ham ungadir. Ana shunaqangi zikrlar, duolardan g'ofilligi uchun hozir odamlarda o'lish, qayta tirilish izidan chiqib ketgan. Aslida har kun urib tirilyapti, qarasangiz mana. Uyqusida o'ladi, uyg'onganda tiriladi. Katta ibrat bu. Hozir ertaga haqiqiy o'lasan, keyin haqiqiy qiyomatda ham xuddi shunday tiriltirilasan, hisob berasan. Mana shuni inson eslaydi, shu duolarni qilib yursa. Kuni keyin shu ruh bilan o'tadi. Hozir qanday o'lib tirilgan bo'lsam kechqurun, yana hozir shunday o'laman ertaga deb shu ruhda yashaydi odam. Shuning uchun ham oxirida ilayhin nushur degan joyi qo'shib qo'yilyapti mana. Qaytarilish ham, tiriltirilish xuddi shunday bo'ladi, Allohga bo'ladi. Anas radhiyallohu anhu aytadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'shaklarga yotsalar aytar ekanlar. Alhamdulillahillazi at'amana va saqana va kafana va awana kam man la kafin lahu va la muwi. Allohga hamd bo'lsin, bizni taomlantirdi, sug'ordi, bizga o'zi kifoya qildi, bizga boshpana berdi. Qancha qancha kishilar borki, kifoya qiluvchisi yo'q va boshpana beruvchisi yo'q. Yoki ma'va deb kelgan bir rivoyatda boshpanasi yo'q. Rostanda bu narsani agar inson mana hayotiga qarasa, shukr qilib yashaydi. Endi ibrat bo'lishligi uchun aytamiz, xususan Alloh afiyat bersin, qamoqda bo'lib qolsangiz, oddiy bir ana shu uxlash, hojatxonaga borish kerak bo'lsa oddiy. Ham bugun mana xohlaganingizda kirasiz, hojatxonaga xohlaganingizda chiqasiz. Mana shu narsani hatto ne'matligini tushunasiz. Hatto shuni shukrini qilish kerak. Yotardik, uxlardik. Uyqudan avval uyqu kelmaydi. Hojat qistagan yo'q, ochmaydi. Akrom akumulloh, shunday holatlar bo'lgan, 2 metr joyda 10 kishi yotibmiz. Silafanga hojat qilib, bakalashkaga bavul qilib, boshimizni oldida shuni qo'yib yotgan holatlarimiz bo'lgan. Chiqarmaydi tashqariga. Ana shunda shunaqa his qilasizki, bu uyda yotib, mana bu divanning ustida yotib, xohlagan paytda turib, hojatxonaga kirib chiqib, xohlagan paytda uxlash, xohlagan paytda turish, bu katta ne'mat bu narsa. Odam unaqa holga tushib, shuni keyin ey alhamdulillah demasdan turib, hozir shuni shukronasini qilish kerak. Qancha qancha odamlar borki uxlolmayapti, joyi yo'q. Qancha qancha odamlar borki ovqati yo'q, ichishga suvi yo'q. Qancha qancha odamlarda bir boshpana yo'q, yotishga bir joyda. Hayotga qarasangiz, hozir buni hamma yerda ko'chib yutib ko'rinadi, ko'chada yotibdi qancha odam. Buni ko'rib odam shukr qilish kerak. Qancha ne'mat bo'lgan sari odam taltayaveradi. Hamma narsa bo'lsa endi u yetmayapti, yana bu narsa bo'lsa endi bu yetmayapti, jonga tegdi. Hamma narsadan odam bahona topgisi keladi. Aslida qarasangiz, o'shanaqa holga tushsangiz, odamga hech narsa kerak emas ekan. Ixtiyoringiz o'zingizda bo'lsa bo'ldi ekan. Aytayapmiz-ku, kerak bo'lsa bavul qilgan bakalachkangizni boshingizdagi yastiq qilib uxlab ketaverar ekansiz. Rostdan hech narsa kerak emas odamga. Ixtiyor bo'lsa bo'ldi derkansiz. Ixtiyorim o'zimda bo'lsa, xohlagan ishimni qilsam bo'ldi derkansiz. Shuning uchun ham qolgan narsalar u bo'lmayapti, bu bo'lmayapti, jonga tegdi deyish bu bahona odamga. To'xlikka sho'g'lik bu. Mana shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam his qilib aytayaptilar. Qancha odamlar bor, unga kifoyachisi yo'q. Ya'ni bir mazlum bo'lib yotibdi, uni himoyachisi yo'q. Yoki valami uy boshpana beruvchisi yo'q. Yoki boshpanasi ham yo'q o'zini. كن مسلما وكفاك بين الناس فقرا كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا كن مسلما وكفاك بين الناس فقرا كن